Har bir soha rivoji uchun qulay sharoit zamonaviy xizmat samaradorlikning garovi hisoblanadi. Ayni jihatlarni aholiga qulayliklar yaratish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi binosining kapital ta'mirlanib, foydalanishga topshirilganligi misolida ham ko'rish mumkin. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi binosining ochilish tadbirida ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i, viloyat prokurori, faxriylar va tizim xodimlari qatnashdi. Dastlab mehmonlar tomonidan kapital ta'mirdan so'ng zamonaviy qiyofa kasb etgan binoning rasmiy ochilish tasmalari kesilib, tadbir qatnashchilari boshqarmada yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Bunyod etilgandan turli sohalarda foydalanib kelingan mazkur bino 2005-yilda viloyat ichki ishlar boshqarmasi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasiga foydalanish uchun topshirilgan. Binoning ta'mir talabiga hisobga olinib, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tomonidan 1 milliard 800 million so'm mablag' ajratilgan. Hozirgi kunda boshqarmada 24 nafar shaxsiy tarkib faoliyat yuritmoqda. Bu yerda xodimlar va fuqarolar uchun zarur sharoitlar mavjud bo'lib, murojaat etgan shaxslarga shaffof xizmat ko'rsatish borasida qulayliklar yaratilgan. Fuqarolarimizga qulayliklar yaratish maqsadida shu boshqarmamizda o'zidan fuqarolarimizga xorijiy davlatlarga chiqish uchun xorijiy biometrik pasportlarni rasmiylashtirish, ID kartalarini o'z vaqtida tezkorlik bilan hujjatlashtirishlari olib borilmoqda. Har bir kelgan xorijiy fuqaro yo O'zbekiston fuqarolari hammalari ma'muriy binoda qabul qilinib, ularga tezlikda hujjatlarini rasmiylashtirishda choralar ko'rilmoqda. Ilgari fuqarolarimizga biometrik pasportni rasmiylashtirishi ularga 10 kun muddatda biometrik pasportni hujjatlashtirib berilardi. Hozirgi kunda ID kartalari bir ish kun ichida hujjatlashtirib berilmoqda. Zamon talablariga to'la javob beradigan darajada ta'mirlangan katta va ko'rkam kutish zallari, ID kartalar va xorijiy pasportlarni rasmiylashtirish uchun alohida so'nggi texnikalar bilan jihozlangan maxsus xonalar mavjud. Bundan tashqari, shu joyning o'zida bolalar maydonchasi, zarur ma'lumotlar joylashtirilgan huquqiy axborot burchagi, bank shoxobchasi tashkil etilgan. Yana bir narsani ta'kidlash lozimki, endilikda bu yerda nafaqat yurtdoshlarimiz, balki xorijiy davlatlar fuqarolari uchun ham qator qulayliklar yaratilgan. Biz faoliyat yuritayotgan Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasida yakunlangan 2020-yil davomida Surxondaryo viloyat hududida doimiy yashash istagini bildirgan chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslardan 213 nafari viloyatimiz hududida doimiy yashash uchun ariza bilan murojaat etdilar. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 28 sentyabrdagi 593 sonli qarori qabul qilindi. Qaror talablariga muvofiq O'zbekiston Respublikasi hududida doimiy yashash istagini bildirgan chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga bir qator qulayliklar yaratildi. Jumladan, Surxondaryo viloyati hududida doimiy yashash istagini bildirgan shaxslar ariza anketa bilan murojaat qilgan taqdirda chet el fuqarolari yoki o'sha fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning O'zbekiston Respublikasi hududida tug'ilgan farzandlarining tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi, nikoh qayd etilganligi to'g'risidagi guvohnomasi, uy-joy oldi-sotdi kadastr hujjatlari fuqarolar tomonidan emas, o'zimizda yaratilgan elektron bazalar orqali olinishi yo'lga qo'yildi. Bu yerda yaratilayotgan sharoitlar bizga murojaat etayotgan chet el fuqarolarimi, O'zbekiston Respublikasining fuqarolarimi, ularga tezkor va sifatli xizmat ko'rsatish imkonini bermoqda. Amalga oshirilayotgan sohalar asosini aholi turmush tarzini yaxshilash, har jihatdan qulay shart-sharoitlar yaratish, ularning hayotiy muammolarini tezkorlik bilan hal etish maqsadi tashkil etadi. Shuning uchun xalq davlat idoralariga emas, balki davlat idoralar xalqqa xizmat qilishi kerak.